45 million 500 bosh to'lov qildilar. Заводской права bilan mashina olib ketyapti. G'iyos aka, tabriklayman. Assalomu alaykum. Hurmatli hududlar va zarafshonliklar. Bugun G'iyos aka o'zlariga Arrizo 6 Pro xarid qilyaptilar. 2 soatga ertalab kelib, mana, обед dan keyin mashina olib ketyapti. 45 million 500 bosh to'lov qildilar. Заводской права bilan mashina olib ketyapti. G'iyos aka, tabriklayman. Rahmat. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Endi yana bir tabriklaymiz. Qarang, bizlar haqimizda, xizmat haqimizda kamchilik bo'lmadimi? Bo'ldi, bo'lgan bo'lsa ham aytavering bemalol. Yo'q, kamchilik bo'lmadi. Hammasi joyida. Xizmatlaringiz uchun rahmat. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Rozimiz. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat.